Qishloq ayollarining ijtimoiy iqtisodiy hayotda faolligi ortib borayotgani jamiyatda ularning mehnati nechog'li qadrli va ahamiyatga ega ekanini ko'rsatmoqda. Ayollar uy ro'zg'or yumushlari, bola parvarishi bilan bir qatorda yurt farovonligi va iqtisodiyot rivojiga munosib hissa qo'shib kelishmoqda. Navbatdagi lavhamiz kichkina tomorqasi ortidan mumaygina daromad olayotgan bo'zotovlik ayol haqida. Erta tongdanoq qishloq ayollari uchun qizg'in hayot boshlanadi. Allaqachonlar hovliga suv sepishga, supurib sidirishga ulgurishgan, erta turganning nasibasi ulug' bo'ladi deyishadi. Qishloq ayollari uchun ana shu haqiqatga monand erta tongdanoq hayot qaynaydi. Bo'zatovlik Anar opa ham qishloq hayotiga shunchalik ko'nikib ketganki, bugun u uchun bu ayollar yumushi, bu erkaklar ishi degan narsaning o'zi yo'q. Spor sidirdan keyin sigir sog'ib tomorqasidagi ekinlarga qaraydi. Azimda yerda turamiz. Yerda turganing berekati bo'ladi. Yerda turib mol, eshiklarga qaraymiz. Sigir savamiz, o'rsga aidab salamiz. Mana yegillarni jinab olib atırmız. Ondan Ballarga qaraymiz, aqlim bor. Anar opa yerdan unumli foydalanishning hadisini olganlardan. Vaqti kelsa suv tanqis paytlarda ekinlarni chelakda suv tashib ham sug'organ. Ushbu mehnatlari tufayli bugun kichkina tomorqasi ortidan mumaygina daromad olib, oilasi ro'zg'orini tebratmoqda. Ava, bizlar erkakning ishi, bu ayolning ishi deb qaramaymiz. Qo'limizdan kelgancha ishlay beramiz. Osha turmusimiz jağada ауылдың жұмысы үйренгенбіз оған. Жақсы, налмаймыз. Ayol kishi mehnati orqali oilada qadr topadi. Aslida bu yumushlar har bir qishloq ayolining kun tartibidan o'rin olgan. Qishloqda qizlar hunar o'rganishi uchun pul sarflab o'quv kurslariga bormaydi. Mehnatkash onalardan hunar ularga meros. Qishloq ayollari shunday samimiy. Mehnat uning ortidan keladigan farovon hayot ular uchun chinakam baxt.